O'zbekiston xalq artisti, taniqli aktyor va rejissyor Shuhrat Ergashev 76 yoshida olamdan o'tdi. Shuhrat Ergashev 1945-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan bo'lib, aktyor sifatida Sevishganlar, Integral, Semurg va Zulmatni tark etib kabi filmlardagi rollari bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish edi. Ma'lumotlarga ko'ra, aktyor 17-sentyabr kuni Moskva shahrida vafot etgan. Kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildirib qolamiz.